19 yılda ishlab chiqarilgan Cobalt'imiz bor. JK2 svetda. Probegi qancha? Mana shu oqlarimiz, avtomat pozitsiya. Cobalt Parok. Narxi nech bu? Mana bunaqa chiroyli sostavda turgan Nexia 3imiz bor. Kraskasi toza. 7,5 mingga 2018 mashina Nexia 3imiz bor. Kelishtiring, kelishtiring. Kraskasi yo'q, metanda. Avtokreditga 30% to'lab, qolganini avtokredit qilsa bo'ladi. 3000 puli bor odamga mana bunaqa chiroyli mashina minaman desa, bemalol xarajat qilmasdan, mashina hali yaxshi sifatda turibdi, mana balonlari yangi kiyiz qo'yilgan. Nasiya bo'lsa qancha? 3-6 oy, 3 oy. Bir oygacha ko'p bilan nasiyasi bor, atak naqd pulga ekan narxi. Barchaga assalomu alaykum. Haftaning yakshanba kuni Samarqand mashina bozoridan eng ko'p so'ralgan avtomobillar Nexia 3, Cobalt avtomobillari qatoridan alohida videorolik bo'ladi. Bugungi videorolikimiz chiroyli bo'ladi degan umiddaman. Sizlar so'ragan avtomobillarni, ya'ni Cobalt va Nexia 3larni alohida qism qilib qo'ydik. Kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiring, narxlar haqida, o'zgarishlar haqida, umuman avtomobillar haqida fikrlaringizni yozib qoldiring. Agar sizda qiziqarli avtomobil, agar bizani videorolik orqali ko'rmagan bo'lsangiz, agar avtoelon.uz mobil ilovasidan, ya'ni opisaniyadagi ssilka orqali avtoelonni ko'chirib olib, siz xohlagan avtomobillarni, ya'ni kuniga 1000dan ortiq avtomobillar qo'shiladi, bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi, sotib olishingiz mumkin bo'ladi, hattoki sotuvchilar bilan muloqot qilib savdolashsangiz ham bo'ladi. Bugungi videorolikimizni oxirigacha ko'ringlar, biz boshlaymiz, qani. Xo'p, mana bunaqa chiroyli sostavda turgan Nexia 3imiz bor. Yaqinroq qilib ko'rsataman sizlarga mana. Chiroyli sostavda oldi. Amsovkalar taqilgan, nomerlar pastga, 2018 gazi bormi yo'qmi? Gaz qo'ymagan benzin. Benzinda mashina. Ochish shart emas, mashina benzinda, rangi oq, kraskasi qayerda bo'lgan? Kraska bo'lgan, pitno-mitno, kichkina mashina. Toza hammasi. 2018 toza. Kapak. Mexanika, chuxol. Anaqa narsalar taqilgan. Yog'lari, ichlari. Kalta uzda bo'lsa, uni qilamiz. 11000 mi, 112000 ko'rsatyapti ekan. 112000 probegida ekan. 18 chuxol chuxol mana ichlarini ko'ryapmiz. Nech pul bo'laysizlar endi fikrlaringiz? Nech pul narxi buni? 7,5 mingga 2018 ha? Kraskasi yo'q deydi-ku buni. Kraskasi toza. 7,5 mingga 2018 mashina Nexia 3imiz bor. Fikrlaringiz? Kommentariyada nima deb o'ylaysizlar? Mana shu mashinani necha pulga olsangiz edi? Yarmini adashmasa, yarmini bersa beramizmi variantga? Beramiz. Va yarmini bersa variantga beramiz. Atak naqd pul bo'lsa, narxi yana kelishi. Beramiz, vikupga ham beramiz. Avtokredit, vikup, variant, boshqa mashina bo'lsa, barterga ham gaplashsa bo'ladi. Telefon raqam 90 lik 503 73 ga telefon qilasizlar. Albatta fikrlaringizni kutib qolaman, nomer yozasizlar, kommentariyada fikrlaringizni yozasizlar. Deganda davom etadigan bo'lsak, chokko setdagi demak, Nexia 3imiz bor oldimizda turgan. Probegi haqida ma'lumotga ega emasmiz. Metani bor. Qancha 19 ekanmi yili? 19. Qancha yurgan ekan bu? 1000dan oshgan. 1000dan oshgan. Mexanika 2-chi pozitsiya. 1000dan oshgan. Qani, kaliti? Qancha yurgan? 8200 mi narxi? Dadam qayerda kraska bo'lgan? Buferlargacha rozi. Ha. Buferlargacha o'ziniki. Assalomu alaykum aka, qanday sog'layapsizmi? Tinchmi, sizlar yaxshimi? Nech pul beramiz qay bular degan? Mana bular klient ekan bu yoq. 8. Kelishtiring, kelishtiring. Kraskasi yo'q, metanda. Yarimga bermayman deyapti. 7,5 qilyapti, bermayapti. Ha, telefon pulini raqam berasizmi bu yoqqa? 90 lik 250 11 00 ga telefon qilasizlar. General nafalmani chiqarib berib yuboramizmi? Variantga bermaymizmi? Yo'q, variantga yo'q. Naqd pulga general nafalmani bo'ladigan Nexia 3 2019 7,5 mingga berilmadi. 8000 atrofida gaplashsa bo'ladi. Nima deysizlar? Ketdi. YouTube 21 ha? Yangi mashina? Yani qancha bo'ldi probegi? Probegi 10000. 10000 bo'ldimi? Ha. 21 10000 yurgan mexanika Nexia 3 benzinda. Ochish shart emas, mana kapotlari benzinda mashin. Xo'p, salon ichlari salafanda turibdi hali. Shima qo'yilmagan, hammasi o'ziniki, kaliti pastda turibdi, mexanika korobka. Ichlari mana hech qayerda qirilmagan. Tayyor mashincha.
Yangi maşınca diye maşınım payı. Adem ben gel maşınca. Ne çıpın arka ya bunu? İyi uzu yapıldı. 9 yarım. Kesin bir amız. Variant ki? Variant ki? Avto kredit ki 30% to'lab qolganini avto kredit qilsa bo'ladi. Atak mashina naqd pulga gaplashsa bo'ladi deyaptilar. Nima deysizlar? Fikrlaringiz kommentariyada. Biz esa telefon raqamlarini olamiz. Telefoningizni bering aka. Toqsonlik 284 ismini aloqaga chiqarsizlar, faqat naqd pulga va avto kreditga gaplashsa bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Green karta mavsumi o'yini boshlandi, start berildi, arizalar qabul qilinmoqda. Ya'ni siz ham green karta o'yiniga ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, Amerikaga ketish orzusini amalga oshirmoqchi bo'lsangiz, albatta birzani Telegram raqamlarga bog'laning va arizalarni qabul qilishi boshlandi. Raqamlarimiz yozilgan va bugungi videoni oxirigacha ko'rib, kommentariyada fikrlaringizni kutib qolaman. Xo'p, Nexia 2 ni toza radnoylardan ko'rsating degan obnashlarim uchun mana qa chiroyli sostenda turgan ko'rib turganimizdek Nexia 2 zo'r 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, 1.6 14-15 ha, bu bir ansu texpas bo'lsa 15 ha. 14. Moshin benzinda yurganmi faqat? Benzin gazapsi qo'ymagan. Qancha yurgan? 53 ming yurgan bor yo'g'i. 53 ming yurgan mashina. Buni qarang. Moshin radnoy turibdi mana qa yonga xayrli chiroqlari bilan uni qarang ichiklari. Opa. Poni shunki ham qilingan. Shunkalar qilingan. Gap yo'q. Ichlari mana chiqollari radnoy turibdi hali. Olik mana ichlari knopkalarimizni qarangiz, orqalari shprostoy rul gidravlika 1.6 motor. Yangi balonlarda narxi nech pul buni aka? 6.5 ga 6.5 ming. Yabi yo'q. Mana taglarini qarang, вообще. Ishni bo'lmagan hali. Suv ham tegmagan mashina. Toza. Radnoy 6.5 ming. Kelishib beriladi. Variantga ham beramizmi aka? Beramiz. 3 ming nima esa beramizmi? Beramiz. 3 ming puli bor odamga mana anaqa chiroyli mashina minaman desa, bemalol xarajat qilmasdan mashina hali yaxshi sostenda turibdi. Mana balonlari yangi kiyiz qo'yilgan. Bu yoqni kelishaveramiz. Telefon raqamingizni ayting aka. 90lik 503 73 ga telefon qilasizlar. Mana shuni. 19mi 18mi? 19-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt'imiz bor. ZK2 svetda probegi qancha? 70 ming. 70 ming yurgan. Cobalt 70 ming yurgan mexanika. Avtomobil mexanika, benzinda ABS bor, konditsionerlarimiz bor. Kraskamiz qayerda bor? Yo'qmi? Pitno ham yo'qmi? Tiqilmagan, hech qayer, ha? Kraska pitno yo'q, mexanika 19. Yana nima kerak? Yana nima kerak? Nimaga buni anonsi ochilmadi? 70 ming ko'rsatdi. Chiqollar radnoy, ishlarimiz radnoy turibdi. Narxi nech pul? 10 ming kam bor. Nech pul qilib beramiz uni? Orqa ochiladimi yo'qmi? Opa, pultda ochildi. Xo'p, mana orqa pulmishlarimiz. Bozor ne çıkıldı aka? Bozor kırıp getirdi aka. Kırıp getirdi. Nomerleri var, dokument kanaka bitirdi bunu. Samarkand'da. Samarkand'dan buladı ki. Generali koğulası. Generali koğulası afal mıydı? Gel yok. Haması buladı. Dokument Samarkand'da bitirdi. Telefon rakamız? 91'lik. 532. 542. 47. 70 oldu. Alakı geç kaslar. Nak pul gana fakat. Nasiya bo'lsa qancha? 3-6 oy. 3 oy. 1 oygacha ko'p bilan nasiyasi bor, atak naqd pulga ekan narxi. Yo'q, kelib ketaverasizlar. Fikrlaringiz kommentariyada. Xo'p, Cobalt'larimiz qatoridan yana bir oq Cobalt'imizni ko'rsatamiz. Yelin buni 19mi buni? 19 ga 20 mi bu? Xo'p, oldimizda Cobalt. Bunda metallari turibdi ekan, tayyor. Metallar qo'yilgan ABS-lar bu, mexanika, avtomobilimiz ikkinchi pozitsiya. Tekda qachqa mexanik balon qo'yilgan. Yangi balonlar qo'yilgan, mexanika, o'zini balon almashtirib, mexanik qo'yilgan, o'zini kalpaki, o'zini diskasi mexanik balonlar bilan oq rangda. Kraskasichi? Bir tomchi bo'lsa tekin aka. Bir tomchi bo'lsa deb tekinga beramiz-a birdan. Kraska tegilmagan ekan. Avtomobil 20 ming probegida, ichi mexanikaligini aytib o'tdik. Rublarimiz o'ziniki turibdi, qo'llar sostenasini ko'rishlar mumkin. Xo'p, nech pul narxi buni? 11 ming savdosi bor. 11 ming savdosi bor. Telefon qilishsa, kelishib beraveramiz, ha? Ha. Telefon raqamingiz nechchi? Tushmagan. Telefon raqamini ayting. 91 91lik 529 529 34 14. 34 14, shuni aloqaga chiqasizlar.
Hafta kreditge 30% bo'lsa chiqaramiz. Atak naqd pul bo'lsa narxi kelishiladi. Metan bor. Tayyor mana orqada. Bu yerda tabirlarimizni. Nafaska hamma narsamiz nomerlar olingan. Tayyor generalni afalini chiqarib beraveramiz. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Luboy xey. Bo'ldi. Ket. Xo'p, 2020-yil oldimizda Cobalt'imiz turibdi. Oq rangdagi Cobalt'imiz. Kalpaklarlı, diskalik, nasıl mekanika pozitsiya avtomobilimiz. Xo'p, bu mashinada gaz qo'yilmagan, benzinda yuribdi. Qancha yurgan benzinda? 17 ming yurgan. Kraska bo'lmadimi hech qayerda? Yo'q, yo'q, toza mashina. Toza mashina. Narxini nechta bildingiz? Narxini 10.5 deyapman. 10.5 mingga toza 20-yil 17 ming yurgan mashina so'rayapti. Xo'p, bunda charmxo' balonlar qo'yilgan. Kalpak, mexki balonlar. Xo'p, salonlarimiz. Uzuniki mana parok qo'yilgan ekan, faqat Cobalt yozuv bilan parok. Xo'p, 17 ming ko'rsatyapti, hech nimasi o'zgarmagan, mana shu hol. Sostenalarni ko'rishingiz mumkin. Hali 17 ming yurgan mashina hali. Xo'p, narxi kelishadi, variantga ham beramizmi? Barter narxi ham kelishadi. Variant barterga ham beramiz, i narx ham naqd pulga kelishib beriladi. Generalni afalmeni bor. Afamleni qilib beramiz faqat. Telefon raqamingiz 90lik 603 9021 ga telefon qilasizlar. Narx pulga bo'lsa, narxi 10.5 mingdan arzon qilib beriladi. I variant YouTube ga ham gaz qilsa bo'ladi deydi. 2019 avtomat ha bu? Avtomat. 2019 avtomat Cobalt'imiz bor, oldimizda turgan Cobalt. Xo'p, oq rangda. Xo'p, davom etamiz. Avtomat, benzin, ABS. Qancha yurgan? 31 ming yurgan. Kraska pitno? Kraska yo'q. Yo'qmi? Umuman yo'qmi? Yo'qmi. 4-paysa diskalik. Balonlari uzuni kelishmasam. Hayli shoqlarimiz, avtomat pozitsiya. Cobalt parok. Narxi nechta bu? Narxi 11200. 31 ming yurganga 11200 so'ralyapti. Yerdagi sirlar nimalari bo'ldi? Tonirovka, arxoli poli uchun tonirovka. Yerdagi sirlar qo'yilgan. Orqalar tonirovka oldiyanmi? Oldiyam oldi. Old ko'tarmadingiz-ku? Ko'tarmadim. Ha? Ko'tarmadim, tushirib qo'yibman. Ha, ko'taring qani. Qaytashganingda. Kalit qani? Pultni ichida turib, gerbli. Oldi orqa tonirovkasi bor ekan. Ruxsati bancha orqasida bo'lsa kerak faqat mana. Hop, mana. Chotki bo'ldi endi. Narxi 11200 avtomat Cobalt. Nima deysizlar? Fikrlaringiz? Naqd pul beramiz faqat aka. Naqd narsa faqat. Narsaga ham beramiz. Hammasiga chiqarib beraveramiz, ha? Bo'ldi. Telefon raqami nechchi? 97lik. 97lik. 916. 916. 62 64. 62 64 ga chiqasizlar. Naqd variant Vekup avtokredit. Generalni afamleni bo'laveradi. Liboyiga. Shuna telefon qilasizlar, chiqarib ketaverasizlar. Takmini Samarqanddan bitadi, ha? Samarqanddan sendan bitadi. Ketdi. Xo'p, Nexia 3lar qatoridan ko'rsatamiz. 022 ni ko'rsatamiz. Oq rangda 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, nima? Qaydan bildim? Qaydan bildim? Mana Bejuz salonligidan bildim, 17. Xo'p, mana bunaqa diskalar qo'yilgan. Bu o'ziniki zavodskoy boshqacha bo'ladi. Bu Cobalt'niki bo'ladi bunaqa. Ko'pchilik Cobalt'nikini qo'yadi. Xo'p, avtomat pozitsiya 17. Qancha yurgan? Nechta pul so'rayapsiz? 9. Xo'p, bismillohir rohmanir rohim. Probegi 76 ming yurgan. Kraskasi bo'lgan biron joyi? Yo'q. Universal rul qo'yilgan. Kraskasi toza. Mashina benzinda. Benzinda. Nech pul narxi? 9 ming. 9 ming. Kelishib beramizmi? Ha, kelishib beramiz. Uzadni kameradan adashmasam. Ha. Bir kishi o'tib beramiz. Narxga bo'lsam, yo variantga ham. Narxga da. Telefon raqamingiz nechchi? Ha? Arg'i akanimi akadan so'radik biz. Nomerni aytmadi lekin. Hay, o'z so'raymiz nomerini. Aka, bunga nechchi nomer qo'yamiz? Telefon raqami 102 52 57 77. 022 generalni chiqarib beramizmi? Chiqaramiz. 90lik kod bilan aytdilar, hozir yana narigisini so'mga qilganda, narigi mashinani o'shani ham ko'rasizlar. Mashin benzinda. Naqd bo'lsa nechta pul bunga? Naqd bo'lsa
8800. Ne yaşında sanayisinde 8800 mi? Hafta kredi tam kredi 5'ini verirse, 30'ünü verirse çıkar veririz, 3 faizini. Böyle. Bunun yılı ne için? 18-19. 18-19. Cem orkası başta dakşat yapıldı. 18-19, ok rengde. Hop, nerede avtomat idi? Hop, bunu istiyorum avtomat. Bu yan benzinde. Hop, avtomobilimiz kaç yürüyen bu? 39 mi yürüyen? Avtomat. İçik şunkeyken başı dakşat yapıldı, lakin içik borku bu ya. Hop, 19. İçik şunke bugün laminatsa. Reflektörler koyulgen, şuralı akvaprintler üstü kısmı. Şuralı kıpkılınken. Narkın hiç bul bunu hake? 9,5 ya. Bu 9,5 ya? Kelişi veriyemiz bunu ya. Avtokredit çıkarı veriyemiz mi? Avtokreditke koklasa gaplasa buladı. Telefon rakamımız ne içi dediniz? 99 lek? 239? 88-83. Telefon kılışadı, avtokredit, nakt bul. Yoğunu gaplasa uğraslar. Koklasa generali mi çıkarıyemiz ha? Aformet, generalni yok, aformetni bor. Hop, ben salafanlar bilan turibdim o'shun. Kerak bo'lsa salafanlarni kiyizib olsalar ham bo'ladi. Endi fikrlaringiz narxi haqida, mashina haqida fikrlaringizni kutib qolaman. Nomerni ko'rsatib, men uni kommentariyani kutib qolaman. Bang'latinglar kommentariyani. Biz sizlarga chiroyli video rolikni taqdim etishda davom etamiz. Hop, oldimizda Cobalt bor. Akamız 20'ye 21 deyaptılar. Zaten 20'nin ahırı 21. yılda çıkan dekabrda. Hop, ok rengde avtomobilimiz. Kalpakli diskada, zaten mekanika. Hop, avtomobilimizde numaralarını kurşumuz mümkün. Gazını kur yapıyoruz. Bir adan metan, 4. bakaleni, razatkalar bulan, abesler bulan, mekanika. Kaç yürüyen? 17 yürüdü. 17 mi yürüdü? Kraska bulundu mu Roncu'yu? Kırlos da var. Kırlo, manşı kırlo da. Uzun mu? Yalmaçtı mı? Yok, uzunluk kıyken. Narkın hiç bu? Narkı 10,5 de yaptık, geliştirip bir alıştık. 10,5 soru yaptık siz. Bozo numa de yaptı. Bozo şu 9700 kıyla yaptı. 9700. Narkosu bir uğramız mı yok mu? Hop, diske balonlar kurupuz. Ozro hoş gerek de yaptı lakamız, numa deyizler şimdi. Fıkır. Hop, içleri uzun iki, manaka. İkilçala takı boyaları, boyaları. Bu dikilçeler falan belirip getirdim. 17 mi yürüyen kobultlarımız. İçeri yapsın mı? Hop. Ne deyiz şimdi hake? Ne iş burası deyiz şimdi? Bana bu hakanın kim olsun? Hop. Bir de bagajı hoş olsa yakışı bulardı. Spoiler çayın takıpsız ama bana. Kobultka spoiler yaraşken mi yok mu olsun? Ne deyiz? Hop. LT komplektasyon. Yozgurlar falan. Yani LT ikinci komplektasyon burada. Hop, metanımız adaşmasam 90 TL'ye gel. Bilmiyorum ben şunu anlatıyorum. Kaç euro adı bu? Yürüttün bir 200'ye yakın. 200. 300 lira yatıyor adı Danliga. Yok e? Danliga. 100 TL'ye o. Ya 100 TL'ye gitmeydi bunun ya o. 100 TL'ye gitmeydi. Ya 100 TL'ye gitmeydi. Buna 90 TL'ye. 20. 21 yılı narkını 10,5 diye yapman geliştirip veremez. Telefon rakamımız ne içi? 91'lik. 91'lik. 455. 455. 0232. 0232. Şuna aloha genç hasla akamızga. Kurşit ismi. Kurşit akaya deyisler. Şunun narkını çırolakı veredler. Fakat nakbul gen akaya. Bir variantı veremez. Ya nakke de. Nakke. Bayağı ukam nomeri de bırakışken nomeri. Ha böyle. Ülkelerin numarayken, Kuşçadakadan olduğum numarada boşuna olamaz. Nakh bulge, narkı gelişledi. Kette, salam.